Sizda aniqlangan miomalarni aynan qachon operatsiya qilish kerak, bilasizmi? Miomani hajmi, ya'ni razmeri 5 sm dan katta bo'lsa, hayz siklidagi buzilishlar, ko'p qon yo'qotish, og'riqli hayz bo'lishi va hayz kunini uzoq muddatli cho'zilishi, homiladorlikka xalaqit qilayotgan joylashuvga qarab miomalarni aniqlanganligi, har oy hayz siklida kuchli og'riqni, ko'p qon yo'qotishlarni sezayotgan bo'lsangiz, demak bu signal. Shu vaqtda miomalarni operatsiyasi haqida o'ylab ko'riladi. Lekin operatsiyaga olish uchun har bir ayolga alohida yondashuv, miomalarni joylashuvi, ularni xarakteri, eng muhimi bachadonni saqlab qolish imkoniyati bor yoki yo'qligi. Operatsiya qo'rqinchli emas, ammo kechikish xavfli. Eng to'g'ri qaror bu vaqtida chora ko'rish. Bu ma'lumotni o'zingiz uchun saqlab qo'ying va shifokorga borishni orqaga surmang.